Orqamdan o'tma, non tushadi deb million marta aytgan emaslik kuchuklarga. Ma. Ma. Ma qizim. Mengachi? Seni kulchona yopib qo'yganman. Onam ko'rmayaptilarmi? Tasha. Ana buni ham tashlaylik. Sabzi ko'pi bu yoqqa qaling. Ma bu yoqqa. Kecha hamsoyadan bitta non qarz olgani tez olib chiqib ber. Bering. Lam bilamay yuray. Qiz bolaga o'xshab yur. Yaxshi yuribman-ku. Ona kompot qayerga qo'yay? Boshimga qo'y, boshimga. Shu gaz oldiga olib borib qo'ysang, issa ichasan shuni. Yemata. Shumi oldirganing. Men senga nima degandim? Folboks bu. Yaxshilikcha agar ushlab olsam putingni ayiraman. Urasiz. O'zing kelsang urmayman. Ha, pajalangalarni seni. Yiqilmay o'chik. Bitta igna ipni topib kelish shunchalik qiyin bo'ldimi? A, bu yerda yo'q. Hozir men borib topsam nima qilaman seni? A, bo'lmasa kelib ko'ring o'zingiz. Ko'rshov. Bu hech narsani topolmay, tumshug'in tagidagini. Mana uni mana shiqing. O, hozir yo'q edi ana shu. Ko'zingni och, ko'zingni och bunday. Mana buni ochaman. Menga ham qolsin. Qolsin bizaga ham qol. Nima? Men senlarga nasihat ichma deganmidim? Nima aka? Qopqog'ini bering. U issiq. Sizlarga Yoshlik sari o'ylamagan.